Assalomu alaykum aziz mehmonlar va mezbonlar. Mana ertangi bo'ladigan 9-oktyabr to'yimizga Samarqand viloyati, Pastdarg'on tumani, Chandir qishlog'iga lütfen taklif etamiz. Bizlarda bo'ladigan kurashimizda sovrinlari, bosh super tovog'imiz, avtomobil, birinchi tovog'imiz tuya, qolaversa 5ta toy, 40ta qo'y echkilarimiz bor. Har birini ustiga pul mukofotlari qo'yiladi. 2ta ho'kizimizni ham bor, 2ta ho'kiz. Tojikiston, Qirg'iziston, Surxondaryodan keladigan polvonlarimiz uchun yo'l pullari ham to'lab beriladi. Soat 10da. Bo'ladigan kurashimizda vaqti soat 10da boshlanadi. Mana qo'yiladigan toylarimiz, zotlarimiz. Mana shu toylardan 5ta toy qo'yiladi. 2ta o'kiz, mana shu toylarimiz. Mana polvonlar kelib, olishib qo'yimizni chiroyli o'tkazib berib olib ketishlaringizni so'raymiz. Marhamat. Hali bunaqa toy bo'lmagan. Hamman to'yga taklif qilamiz. To'yimiz yaxshi o'tsa, bizlar minnatdormiz palvonlardan ham, odamlardan ham, hammadan. Mana palvonlar super tovog'imiz, jiguli mashinasi, hamma joyi soz. To'yga kelib, to'ylarimizni yaxshi o'tkazib berib, mana shu super tovog'imiz kimga nasib qilsa, minib ketishlaringizni so'raymiz. Mana. Marhamat, to'yga taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Xolodim o'z YouTube kanalini muxlislari, obunachilari Yana Abloshkasdan ham ko'rdilaringiz. Ertaga 9-oktyabr kuni Samarqand viloyati Pastdarg'on tumanida Chandirlar qishlog'ida katta to'y bo'lib o'tyapti. Hali bunaqasi bo'lmagan. Sizlarni lütfen taklif etamiz. Mana videoda zotlarini ko'rsatganmiz. Iloj boricha hamma kelsin. Juda ham zo'r to'y bo'lyapti. Hali bunaqasi bo'lmagan. Sizlarni taklif etib qolamiz. Qisqacha qilib video qilib sizlarni taklifnoma qilib chiqaryapmiz. Kelinglar. Bemalol mehmon bo'lib kurashchilar bo'ladigan bo'lsa, qo'shni respublikadan ham palonlar keladigan bo'lsa, bir kun oldin ham darlikka qo'noqqa olib bemalol kurashda o'z omadingizni sinab ketsangiz bo'ladi.